Assalomu alaykum qadrli suhbatdosh. Imtihondan o'tasiz. Agar deb nomlangan mana shu kitobimizni bugun birinchi sabog'ini boshlaymiz. Bu sabog'imizning oti imtihondan nega qo'rqasiz deb ataladi. Har qanday imtihon oldidan qo'rquv bo'lishi tabiiy. Qo'rquv sizni yig'ib olishga, jamlashga, tezroq fikrlashga, diqqatingizni bitta narsaga qaratishga undaydi. Qo'rquv himoya reaksiyasi, qo'rquv jadallik reaksiyasi. Qo'rquvni to'g'ri foydalansa u katta kuch. Qo'rquv agar sizni yengib qo'ysa, siz qo'rquv iskanjasida yashay boshlaysiz. Imtihonlardan umuman qo'rqmaslik bu imtihonni mensimaslikdir. Imtihondan umuman qo'rqmaydigan odamlar bormi? Albatta bor. Ammo ular uchun imtihonning qanday yakunlanishi ular uchun farqi yo'q. Yomon bo'lsa ham, yaxshi bo'lsa ham, go'yoki qabul qilaman degan odamlar qo'rqishmaydi. Yomon bo'lsa, boshqa yo'l topaman, yaxshi bo'lsa, kirib o'qiyman deydi. Yana boshqa bir qo'rquv bor. Imtihondan o'ta olmay qolsam, endi nima qilaman degan qo'rquv bu patologik qo'rquvdir. Imtihondan o'tmasam nima bo'lar edi deb yo'l tanlamagan befarqlik qo'rquvi imtihonni mensimaslikdir. Siz shunday tushunishingiz kerakki, qo'rquv bu hissiyot. Aytaylik, mana qo'rquv. Qo'rquv. U nimaning natijasi? Aytaylik, mana shu kitob mening bilimlarim va varaqlarning natijasi. Qo'rquv nimaning natijasi? Qo'rquv siz kutayotgan narsa bilan natijani qo'shilganida paydo bo'lgan hissiyotdir. Ya'ni siz kutyapsiz. Mana kutyapsiz siz. Nimani kutyapsiz? Va o'shanga natijani qo'shamiz. Mana shu qo'rquv deydilar. Siz nimani kutyapsiz? Ana mana shu kutayotgan narsangiz bilan natija ikkalasi sizni qo'rquv hissiyotini paydo qiladi. Nima natija? Bugun siz o'qidingiz. O'qiganingizga qarab, shuni qila olamanmi, qila olmaymanmi, imtihon payti shundan foydalana olamanmi, foydalana olmaymanmi degan natija va siz kutgansiz. Siz o'zingizdan yaxshiroq narsa kutgansiz. Go'yoki o'qigan narsangizni yomon deb baholadingiz. Yaxshi tushuna olamanmikin? O'sha payti shu narsani eslay olamanmikin? O'sha paytda shu narsalarni ayta olamanmikin? Shu paytda miyam menga pand bermasmikin? Dediz va siz qo'rquv iskanjasiga kirib ketdingiz. Bu qo'rquv hammaga keladimi, yo'qmi? Hammaga kelishi mumkin. Lekin kimdir buni yengadi. Qachonki kutgan narsasini aytadi. O'ta olaman. Men shuni kutyapman. Eplay olaman. Mening miyamdagi bilimlar yetadi. Va o'qiganlarini yaxshi natija deb baholaydi. Shunda qo'rquvni o'rniga qo'rquv yengilib, o'rniga vazminlik, ishonch, qat'iyat, jur'at keladi. Kimda qo'rquv davom etadi? Qo'rquv davom etadi ana shu kutganlarida. Men bilmagan savol tushsa-chi? O'sha payt esimga kelmasa-chi? Shu paytda adashib bilmay noto'g'ri yozib qo'ysam-chi? Shu paytda vaqtim yetmay qolsa-chi?
Şu payda menge halaqt berişse çi? Şu payda notoru soğal şüse çi? Va mana şu kütkenleri netice bilen koşulup, yani bu öz bilimlerini neticesini yaman deb baholaydi va korku iskencesinde yürür. Mana şu patologik korku. Siz bugün öz korkularınızı taroziga soling. Nimani kutyapsiz? Siz nimalardan xavotirlanyapsiz? Qanaqa fikrlar bilan qo'lingizni, qalbingizni, miyingizni to'ldirdingiz? Albatta o'taman. O'qiganlarim hurmatga loyiq. Mehnatlarim e'tirof qilishga loyiq. Men shuncha mehnatni qilib, undan albatta foydalana olaman. Deyotgan bo'lsangiz, siz albatta yengib chiqasiz. Qo'rquv shunday darajada bo'lishi kerakki, sizga kuch bag'ishlashi kerak. Agar u kuch bag'ishlamasdan kuchingizni o'g'irlayotgan bo'lsa, u patologik qo'rquvdir. Eslab ko'ring. Tanishlaringiz imtihondan o'tolmaganda ichidagi alam keyingi yil o'qishga kirish uchun imtihondan tayyorlanish uchun undaganmidi? Ayrimlar esa bo'ldi, bu yil kira olmadimmi, keyingi yil ham shunday bo'ladi deb qo'l siltab qo'ya qolgan. Imtihondan umuman qo'rqmasdan o'z bilimlariga yaxshi baho berib o'tib ketganlar bilan ham suhbatlashib ko'ring. Ularda shunchalik qat'iyat borligini his qiling. Kuningiz nimalar bilan o'tdi? Hayotingizda bugun qanday voqealar bo'ldi? Imtihondan oldin qanaqa mehnatlar qildingiz? Va shuni orasida siz qancha qo'rquvlar kutdingiz? Go'yoki ular ishingizni taqillatib keladi va siz ularni ichkariga kiritib mehmon qilib o'tirasiz. Bugun shu ishni qilmaslikni boshlang. Yaxshi narsani kutishni boshlang. Endi imtihondan nimaga qo'rqayotganligingizni tushundingizmi? Siz qo'rquv kutyapsiz. Xuddi mehmon kutgandek va u sizga mehmonga kelib dasturxoningizda ovqatlanib, sizni qo'rqitib, tanovul qilib o'tiribdi go'yo. Va siz jur'at kutyapsiz. Ishonch kutyapsiz, mehnatingizni hurmat qilyapsiz va qo'rquv sizga yordam uchun keldi. Qo'rquv ham yordamga kelishi mumkin. Qo'rqmaslikka aylanib. Siz imtihondan qo'rqmayotganligingizga ishonaman. Bugungi sabohimiz shu.